Formula 1 poygachilar haqida eshitgansiz, to'g'rimi? Ularni IQ'si balandligi va reaksiyasi juda ham tezligi haqida eshitgansiz va Formula 1 ni kuzatmaydigan odamlar mana shu poygalarda ishtirok etadigan haydovchilarni shunchaki bo'xma qilingan, ishirib yuborilgan haydovchilar deb o'ylashadi. Chunki ular shunchaki kun bo'yi trassada yurishadi va millionlab pullarni topishadi. Qani adolat deyishadi o'sha payt. Bu aslida noto'g'ri tushuncha. Formula 1 haydovchilarining IQ'si rostdan ham dunyo bo'yicha baland deb hisoblanadi va ommabop shakllangan tushunchaga qaramay, Formula 1 ni haydash, ya'ni Formula 1 ni bolidlarni haydash juda ham qiyin, juda ham murakkab va oddiy haydovchini Formula 1 haydovchisi bilan solishtirish ham xuddi masalan kosmonavtni avtobusni haydovchisi bilan solishtirganingizdek bo'ladi. Ularda tezkor reaksiya, qarorlarni tez qabul qilish qobiliyati, matematik bilimlar va eng muhimi ular aerodinamika qonunlarini juda ham yaxshi bilishadi. Ha, aerodinamika qonunlarini. Xo'sh, aerodinamika o'zi nima? Uni avtomobillarning dizayniga qanday bog'liqligi bor? Samolyotlarning uchishini aerodinamika qanday qilib ta'minlab beradi? Mana shu kabi savollarga biz bugun javob bergan harakat qilamiz va Nexi 2 nega legenda emasligini ham sizlarga aytib beramiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, man Sadul Abdullayevman, Faris Bos. Aerodinamika nima ekanligi haqida hammangiz qandaydir tushunchaga ega bo'lsangiz kerak va shunday bo'lsa ham biroz tushuncha berib ketaman sizlarga. Gazlarning harakatlanuvchi jismlar bilan o'zaro ta'sirini o'rganish aerodinamika deb ataladi. Aerodinamika asosan qattiq jismlarning usti yoki ostidan, ya'ni tagidan oqib o'tadigan havoning tortishish va ko'tarish kuchlari bilan bog'liq. Nega desangiz, chunki havo bizdagi mavjud bo'lgan eng keng tarqalgan gaz hisoblanadi. Ha, shunaqa, havo gaz hisoblanadi. Aerodinamikani yana ham soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, bu juda ham arzon va ta'sirli kuchni ishlatish usullari. Ya'ni uni ishlatish uchun biz shunchaki shamolni, ya'ni havoni turli xil shakllar bilan qanday ta'sirga kirishishini bilishimiz kifoya. Xullas, samolyot qanday qilib uchishini bilishingiz uchun aerodinamika qonunlarini bilishingiz kerak. Pulni qanday qilib yig'ib, uni ko'paytirish uchun shunchaki mani hozir juda ham katta e'tibor bilan eshitishingiz kerak. Mana masalan, Faris doim uchuvchi bo'lishni istar edi va shu deb maxsus oliy ta'lim dargohiga kirish uchun u pul yig'ar edi. Ammo u ularni yostig'ini ostida naqd ko'rinishda saqlaganini xavfsiz usul deyish qiyin bo'lgan. Bunday holatlarda pul bilan har balo sodir bo'lishi mumkin. Shu kuni kechasi Faris uyg'onib, har doimgiday o'z samolyotiga qarab orzus haqida eslagan va saqlab qo'ygan pulini tekshiraman desa, uning o'rniga Bodrin turgan emish. Shu payt men oldiga borib, tashvishga tushma do'stim. Pulingni yo'qotib qo'yganing uchun achinaman. Keyingi safar puling xavfsizlikda turishi uchun ularni TBC omonatga joylashtirib qo'ygin. Mana masalan, qo'lingda bodring qoldimi? Tasavvur qilaylik, bodringni 27%ga, 24%ga qo'yding. Keyingi yil u qovoqchaga aylanadi. Undan keyin esa yoniga karam bilan tomatlar qo'shiladi. Qarabsanki, hosiling oldingidan ancha yaxshiroq. Pul bilan ham ushbu mexanizm xuddi shunday ishlaydi, deb tushuntirib qo'ydim. Shu kundan boshlab Faris yig'ib qo'ygan mablag'larini TBC omonatda saqlashni boshlagan va ushbu qaror uni ancha-muncha xavfli holatlardan asrab qoldi. Shu bilan birgalikda u eski qopqonlarga hech qachon tutilmagan desak ham bo'ladi.
Zamonaviy aerodinamika o'zi 18-asrdan boshlanadi, ammo odamlar ming yillar davomida yelkanli qayiqlar va shamol tegirmonlarida aerodinamik kuchlarni ishlatib kelishmoqda, ishlatib bo'lishgan. Ikaros va Daedalus haqidagi qadimgi Yunon afsonasida esa parvozning rasmlari va hikoyalari qayd etilgan. Biroq qadimgi davrlarda odamlar uchishi mumkin bo'lgan degan odamlar shunchaki yoqib yuborilgan yoki hozir uchasan deb qo'riqli bochka yotqizilgan. Dastlabki zamonaviy aerodinamistlar fizikaning otasi deb Sir Isaac Newtonni bilishadi va bugun havoning qarshiligi nazariyasi va Bernoulli qonunini qo'llab sizlarga jismlar qanday qilib uchishini tushuntirib beraman. Keling, hozir hammasini bosqichma-bosqich tushuntirishni boshlayman deb va boshda sizlarga aytayotgan narsalarimni avtomobillarning harakatlanishi, samolyotlarning qanotlari va tanasi bo'ylab sodir bo'layotgan harakatlarga qanaqa aloqasi bor buni hozir aytib berayotgan narsalar deyishingiz mumkin. Lekin hammasini aytib bo'lgandan keyin va hammasini eshitib bo'lsangiz tushunarli bo'lib ketadi. Birinchi bo'lib biz havo qanday harakatlanish haqida gaplashamiz. Ya'ni bosim nima? Ya'ni havo bosimi nima? U qanday qilib narsalarga ta'sir qiladi? Qanday qilib havo bosimi kuch yaratadi? Mana shularni birinchi bo'lib tushunib olish kerak. Va agarda hozir men qon bosimi haqida gapiraman deb o'ylayotgan bo'lsangiz, yo'q. Aynan havo bosimi haqida gaplashamiz va havo bosimini tushunish uchun uni tasavvur qilish uchun va qanday ishlashini tushunib olishingiz uchun mana bunday sharni olib keldim. Havo bosimi sharni uflaganimda uni mana shunda ishirilgan holatda qolishini ta'minlab beradi. Nega unaqaligini hozir tushuntirib beraman. Oddiy deb ko'rinishi mumkin, lekin doim o'ylab ko'rsangiz murakkab. Nega? Chunki shar ichidagi havo zarralari hamma joyda sakrab yuradi va tabiiy tarzda shar yuzasiga uriladi, ya'ni chetlarga uriladi. Har safar bir zarracha shar chetiga urilganida, u ma'lum miqdordagi kuch bilan shar devorlarini itarib turadi. Endi mana shu kuchni shar yuzasiga doimiy ravishda urilayotgan millionlab molekulalar soni bilan tasavvur qiling. Va mana shu kuchlar shar ishirilgan holda qolishi uchun yetarli bo'ladi. Endi siz savol berishingiz mumkin. Xo'p, shar ichidagi havo uni mana shunday turishini ta'minlab berar ekan, shar tashqarisidagi havochi? Nega ular ham sharni chetlarga urilib, sharni ichkariga itarishni boshlamaydi? Buning javobi biz mana shu siz bilan hozir gaplashmoqchi bo'lgan havoning bosimida, ya'ni sharni ichidagi havo tashqarisidagidan yuqori bosimda bo'lishida. Tashqarida esa mana shu molekulalar sharni ichiga qaraganda bunday zich joylashmagan, ya'ni bitta kichik joyga bunaqa tiqib qo'yilmagan. Mana endi havo qanday qilib bosim yaratishini tushunishni boshlayapmiz. Endi keling, agarda shar og'zini ochib yuborsak-da nima bo'lishini ko'ramiz. Albatta bilamiz nima bo'lishini, lekin buni tushuntirib berish kerak ilmiy taraflama. Barcha havo shiddat bilan chiqib ketishni boshlaydi. Nima uchun bunday bo'ldi deb so'rashingiz mumkin va bundan oldin men sizga o'zim savol bermoqchiman. Mana shu holat sizga raketani uchishni eslatmayaptimi? Agarda eslatayotgan bo'lsa, siz hammasini sekin-sekin to'g'ri tushunib kelyapsiz. Xullas, mana shu shar ichidagi havo bosimi kuchliroq bo'lgani uchun shar ichidan o'zini tashqariga itarib tashayotgan havo shar ichiga kirishga harakat qilayotgan havodan kuchliroq. Natijada havo juda ham tez chiqib ketadi, chunki u tor yo'lak orqali chiqishga majburlanadi. Tasavvur qilinglar, xuddi bir xonaning ichida juda ham ko'p odam bo'lsa-da, isib ketganingizdan, siqilib ketganingizdan tashqariga chiqib ketganini harakat qilasizlar-ku, tezroq chiqib ketganini harakat qilasizlar. Hamma chiqib ketganini harakat qiladi va shu deb birdaniga mana shu patok ko'payib ketadi. Eshikni oldidagi patok. A tashqaridan esa hech kim bunaqa odam tiqilib ketgan joyga kirgisi kelmaydi ham, kirishga kuchi yetmaydi ham. Bu ham xuddi shunday ishlaydi. O'zi havo oqimi bo'yicha bitta qoida bor. Havo agarda majburlanib qayergadir oqib ketayotgan bo'lsa va u mana shu oqib ketayotgan joyi qanchalik tor bo'lsa, havo oqimi shuncha tezlanadi. Ya'ni mana shu sharni og'zidan havo chiqib ketish kerak-ku, tez chiqib ketadi-ku. Mana shu og'izcha qanchalik kichik bo'lsa, havo ana o'sha yerdan shuncha tez chiqib ketadi. Yoki masalan, shlangning uchini siqish barcha suvni ancha tezroq purkab chiqaradi. Sababi siz uni torroq joydan majburlab o'tkazyapsiz. To'g'ri, bu misol gaz haqida bo'lmadi-yu, lekin ishlash prinsipi bir xil. Bu narsadan tushunishimiz mumkinki, havo yuqori bosimli joylardan, ya'ni mana ichkarisida yuqori bosimda turibdi-ku havo, past bosimli joylarga intiladi. Va mana shu aerodinamika deb ataladi. Endi mana shu joyda biz Newtonning 3-qonuni bilan tanishishimiz kerak bo'ladi. Agarda men
mana bu narsani qanchalik kuch bilan ursam, qo'limga ham xuddi shunday kuch bilan aks qaytadi. Endi mana bu qog'ozga ahamiyat bering. Unga mana bunday qilib puflansa, u ko'tarilishni boshlaydi. Mana shu birgina tajriba samolyotning qanday uchishini tushuntirib berishi mumkin. Ya'ni qog'ozga mana puflaganimizda, uni tepasidagi havo oqimi tezlashadi va Bernoulli qonuni bo'yicha agarda havoning tezligi tezlashsa, uni bosimi kamayadi. A, tagidagi havoning tezligi o'sha qolyapti-ku. Demak, uni bosimi ham tepadagiga nisbatan kuchliroq bo'lib qolib ketadi va shu deb qog'oz ko'tarilishni boshlaydi. Xo'sh, endi samolyotni uchirish uchun tepasidan qanaqadir katta konadamda puflab turmaydi-ku deysiz. Mana shu yerda samolyot uchib ketishi uchun biz aerodinamikaga qaytib kelamiz, ya'ni narsalarning shakllariga. Aniqroq aytganda, qanotning shakliga qaytib kelamiz. Ya'ni samolyotning qanotni tepasida joylashgan havoning bosimini kamaytirish uslubi qanotning aynan shakliga bog'liq. Va buni men aeroport qanday ishlash haqidagi videoda aytib berganman. Shuning uchun shunchaki o'sha epizodni qo'shib qo'yamiz hozir. Aytgancha aeroport qanday ishlash haqidagi videoyimizni ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta ushbu videoni ko'rib bo'lib, Technoplov aeroport deb tersangiz chiqib keladi. Yer yuzida gravitatsiya degan narsa bor. U hamma narsani pastga tortib turadi, ya'ni yerga tortib turadi. Va samolyot harakatlanishi uchun, ya'ni uchib ketishi uchun mana shu tortishish kuchini yo'qotadigan yana bitta kuch kerak. Samolyot qanotlarining shakli mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Ekraningizda ko'rib turibsiz. Pastki qismi tekisroq, tepa qismi qavariq bo'ladi. Mana shu shakl airfoil deb ataladi va aynan mana shu shakl samolyotni uchishi uchun katta yordam qiladi. Shu deb qanotning ozg'inligimni qaranglar, hozir yomon semirib ketganman. Tepa tarafida kamroq bosim bo'ladi, past tarafida ko'proq bosim bo'ladi va pastdagi bosim kuchliroq bo'lgani uchun u samolyotni tepaga ko'tarib yuboradi. Bu juda ham sodda tushuntirish. Bu haqida hali alohida video olamiz. Yana aytdim-ku, bu haqida ham video olamiz deb. Va'dani ustidan chiqdik. Endi like bosib, obuna bo'lib qo'yish kerak. Qaytgancha Instagram va Telegram kanallarimizga ham obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. U yerda ham alohida qiziqarli ma'lumotlar va videolarni olib turamiz. Xullas, samolyotni qanot qanday ishlashini tushundik, lekin bu albatta yetarli emas samolyot uchib ketishi uchun. Bizga bir joydan ikkinchi joyga uchishimiz uchun samolyotni yuqoriga ko'tarishni o'zi yetarli bo'lmaydi. Har qanday harakatlanuvchi jism, to samolyot bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, albatta havoning qarshiligiga uchraydi va u uni orqaga tortishni boshlaydi. Samolyot harakatlanib biror bir joyga bemalol yetib borishi uchun dvigatel va paraklar ham albatta kerak bo'ladi. Va undan tashqari elevator degan narsa ham bor. U samolyotni dumida joylashgan bo'ladi va uning tumshug'ini ko'tarish yoki tushirishga yordam beradi. Va yana bitta narsa bor, aileronlar. Bu mana shu aileronlar qanotlarning uchida joylashgan bo'ladi va ular samolyotni o'ngga yoki chapga burish uchun ishlatiladi. Xullas, samolyotning uchishi aerodinamik muvozanatlar ta'sirida amalga oshiriladi. Ammo uning boshqarish va uni havoda ushlab turish esa uning boshqa detallariga va qismlariga bog'liq. Endi siz aerodinamika faqatgina havoda uchadigan narsalarga ta'sir qiladi deb o'ylashingiz mumkin va ba'zilar unaqa deb o'ylamaydi, lekin aerodinamika nafaqat havoda uchadigan narsalarga, hattoki yerda harakatlanadigan jismlarga ham juda ham katta ta'sir ko'rsatadi. Masalan, ahamiyat bergan bo'lsangiz, g'ish shaklidagi qandaydir avtobus yoki avtomobil biroz maxsus shakl berilgan Matizga qaraganda sekinroq yurishi mumkin. Matizga qaraganda esa Nexia 2 yaxshiroq yurishi mumkin. Nexia 2 ga qaraganda esa Tesla Model S yaxshiroq yuradi. Va bular ularni faqatgina motori deb emas, mashta hayron bo'yotgan bo'lishingiz mumkin. Nexia 2 ning shakli Tesla Model S ga qaraganda havoni yaxshiroq kesadiganga o'xshaydi-ku. Unaqa bo'lganda tezroq yurish kerak emasmi deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Aslida yo'q, hozir tushuntirib beraman. Ey, jin nimasan? Faqat gap motorda ko'dayotganlar uchun hozir shoshmay turinglar. Biz hozir ularni teng sharoitlarda solishtirib ko'ramiz. Va qo'shimcha sifatda, masalan, sportkarlarni ko'rganingizda ularni anaqa alam balo shakli bo'ladi-ku. Mana shu hammasi pont uchun emas. Pont uchun ham. Lekin aslida mana shu qanaqadir qanotlar chiqarilganligi, qirraliligi aslida aerodinamika uchun juda ham katta ta'sir qiladi va ta'sir qilgan bilan birgalikda harakatlanish uchun juda ham katta yordam beradi. Mana endi esa tasavvur qilib ko'raylik. Nexia 2 da va Tesla da xususiyatlari bir xil bo'lganda edi. Motori bir xil,
g'ildiraklari bir xil va hokazolari bir xil. Lekin shakli o'sha o'ziniki. Endi bu haqida chuqurroq gaplashishimizdan oldin avval mashinalar qanday yurishini tushunishimiz kerak. Mashina ham, odam ham va boshqa istalgan narsa yer sirtida harakatlanishi uchun unda ishqalanish kuchi bo'lishi kerak. Mana shu mashina shinalarining va mana shu shinaning tagidagi yerning o'zaro ishqalanishi qanchalik yuqori bo'lsa, mashina shuncha yaxshi harakatlanadi. Uni nega bunaqa ekanligini hozir tushuntirib beraman. Birinchidan, Nexia 2 legenda emasligining ham sababi shunda o'zi. Masalan, muzli yo'lki dvigateli va boshqa hamma ichki xususiyatlari bir xil bo'lgan Nexia 2 ni va Tesla'ni qo'yib, ularni harakatlantirib ko'ring. Bilaman, Nexia 2 va Tesla'ning xususiyatlari juda ham har xil, lekin tasavvur qilinglik. Agarda mana shunday qilib ko'rsangiz, Tesla muzga ko'proq yopishadi va osonroq yuradi. Bu bilan Nexia 2 ning dizayni yomon va u havo qarshiligini kamaytira olmaydi demoqchi emasman. Shunchaki Tesla buni yaxshiroq bajaradi. Nega? Chunki Tesla Nexia 2 ga qaraganda ko'proq aerodinamik xususiyatlarni hisobga olgan holda ishlab chiqarilgan. Bunga isbot Tesla'ning mana bunday videolari muzdan yurg'izishgan va yurishiga qarang. Agarda biz Nexia 2 ni muzga qo'yib qo'ysak, bunaqa yurmasa kerak. Aniq. Yana bitta narsa. Aerodinamika avtomobilni kamroq yoqilg'i ishlatishiga ta'sir qiladi. Juda ham katta ta'sir qiladi. Agarda aerodinamikani, ya'ni havoni yaxshiroq kessa avtomobil yoqilg'i kamroq ketadi va undan tashqari tezroq yuradi, barqarorligi oshadi va haydovchi ham uni qulayroq boshqaradi va shuning uchun dizaynerlar avtomobilni dizaynni ishlab chiqarayotgan paytda uni mana shu aerodinamika bilan ta'sirini juda ham ko'p o'rganishadi va shunga qarab shaklini tuzishadi. O'zi e'tibor berib yon tarafdan qaraydigan bo'lsak, men o'sha yuqorida aytgan samolyot qanotining shakli va istalgan bitta avtomobilning shakli taxminan o'xshash. Va shu deb aerodinamika har ikkalasi uchun bir xil ishlaydi. Shu tarafdan olib qaraydigan bo'lsak, demak, istalgan bir mashina yuqori tezlikda yuradigan bo'lsa, u uchib ketish kerak. Fantomas mashinasiga o'xshab, to'g'rimi? Noto'g'ri. Chunki kelinglar mana shu yerda uchib ketadi demaylikda, qonuniyat bo'yicha yerdan 1-2 santimetrga ko'tariladi deylik. Mana shunaqa bo'ladi, chunki mashina juda ham og'ir va ko'tarilsa 1-2 santimetrga ko'tariladi. Va albatta bu boshqaruvni qiyinlashtiradi va harakatni izdan chiqaradi. Aytgandek, zamonaviy avtomobillarning yuzasi, ya'ni korpusi silliq, spoilerga ega va boshqa aerodinamik talablarga javob beradigan bo'lish kerak. Ana o'shanda u bemalol havoni kesib o'tadi va natijada kamroq yoqilg'ini ishlatadi. Chunki agarda havoga qarshiligi ko'paysa, aerodinamik xususiyatlari yomon bo'lgani uchun qarshiligi ko'paysa, u oldingi yurish uchun va tezroq yurish uchun ko'proq yoqilg'ini ishlatadi. Agarda havo bo'yicha havoni bemalol kesib ketadigan bo'lsa, albatta mantiq bo'yicha yoqilg'i kamroq ketadi. Va agarda istalgan narsani birdaniga yurg'izib yuborsangiz, katta kuch bilan uni tumshug'i ko'tarilib ketadi. Ayniqsa orqasidan itirayotgan bo'lsangiz, orqa privetli mashinaga o'xshab. Spoilerlar esa bizga mana shu yuqoridagi muammoni yechib beradi. Ularga mundoq e'tibor bersangiz, samolyot qanotlarining xuddi teskari shakliga o'xshab yasalgan bo'ladi ular. Boshda prikol qilib o'tiruvdik, banan formasiga o'xshaydi. Bu degani ular orqali hosil bo'ladigan havo bosimi mashinani yerga bosib turadi, yerga itarib turadi. Va shu deb mashina tez harakatlanayotgan paytda yerga ko'proq yopishib turadi spoileri deb. A spoileri yo'q mashina esa unga qaraganda kamroq yopishadi yerga. Kobalt haydovchilari ehtiyot bo'linglar. Misol qilib Formula 1 mashinalarini aytishimiz mumkin. Ular eng yengil materiallardan ishlab chiqariladi. Poygalarda qayd etilgan eng yuqori tezlik esa 372 km/soat. Ulardagi spoilerga esa ahamiyat bersangiz, spoilerlari juda ham katta. Va shu deb mashinani boshqarish osonlashadi va mashina o'zi yerga yaxshi yopishadi. Aynan mana shu xususiyat mashinaning tezligi oshgan paytda uni barqarorligini va uni boshqarish osonligini oshirtiradi. Chunki ahamiyat berganimizda tez yurib ko'rgan bo'lsangiz, juda qiyinlashib ketadi-ku mashinani boshqarish qobiliyatingiz. Aynan mana shu deb mashina tezlashib ketganda uni qandaydir barqarorligi paydo bo'ladi va uni boshqarish osonlashadi. Aks holda ahamiyat bergan bo'lsangiz, oddiy mashinada tezlashib ketsangiz, boshqarish qiyin bo'lib ketadi. Endi tasavvur qiling, Formula 1 ning baletlarida yuqori 373 km/soat tezliklarda agarda mashina harakatlanayotgan bo'lsa, uni qanaqa qilib boshqarasiz agarda aerodinamik xususiyatlari yo'q bo'lsa? Bundan tashqari, mashinalarning ostki qismi yer yuzasiga yaqinroq bo'lishi ham juda ham muhim. Shunaqa holatda mashinaning ostidan o'tayotgan havo kamroq bo'lgani uchun mashinaning ko'tarilib ketish kuchi ham kamayadi.
Ba'zi zamonaviy avtomobillar esa havo oqimini optimallashtirish uchun maxsus dizayn elementlaridan foydalanishadi. Masalan, yon eshiklarning pastki qismlarida havo oqimini nazorat qiluvchi kanallar ham bo'ladi. Xullas, aerodinamika bo'yicha izlanishlar to'xtab qolgani yo'q va uni yaxshiroq o'rganayotganimiz uchun har xil zo'rroq yechimlar paydo bo'lyapti. Mashinalarning barqarorligini va tezligini oshirtiradigan. Masalan, mana bunaqa narsalar bor. Elektr vertikal uchish va qo'nish apparatlari. Qisqartirilganda eVTOL. Bu soha tez rivojlanmoqda, chunki u shahar aeromobil transporti uchun yangi imkoniyatlar yaratadi. Masalan, eVTOL texnologiyalari orqali yengil, samarali va shovqinsiz shahar ichida uchish imkoniyati paydo bo'lmoqda. Bu texnologiyalarning tez orada keng ko'lamli ishlab chiqarilishi va foydalanishga o'tishi kutilmoqda. Bundan tashqari esa Airbus va boshqa yirik aviatsiya kompaniyalari 2035-yilgacha nol emissiyali vodorod samolyotlarini ishlab chiqarishni rejalashtirmoqda. Ushbu samolyotlar turli aerodinamik texnologik yo'nalishlarni o'rganish orqali atmosferaga zararli chiqindilarsiz uchish imkonini beradi. Shunaqa qilib, aerodinamik dizaynlar samolyotlar va avtomobillarni yurishi mobaynida yoqilg'ini ishlatishni kamaytirib berishi mumkin va bu tabiatga sal-pal foyda keltiradi. Ya'ni tasavvur qilinglar, avtomobillar va samolyotlar shunaqa kapsulaga o'xshab ingichkalashib ketursa-da, aerodinamika bo'yicha zo'r bo'lib ketsa va kamroq yoqilg'ini ishlatishni boshlasa, umumiy yoqilg'ini ishlatish kamayadi va hammaga yaxshi bo'ladi. Shunaqa gaplar texnoshpazlar. O'ylaymanki, qandaydir tushunchalarga ega bo'ldingiz. Agarda nimadir tushunarli bo'lmagan bo'lsa, videoni boshdan ko'rib ko'ring yoki izohlarda bizga savol bering. Biz savollaringizga javob berganini harakat qilamiz. Siz esa Texnoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage va juda ham turadigan bo'lsam, juda ham arzon va быстрее должен подходить. Танышимыз керек болады, когда я скажу, я уже буду смотреть сюда, поэтому быстрее подходи. Қолымға хам худди шундай куч билан акс қайтади. Болдым? Рекомендую. Қандай учишни тушунтириб бериш мумкин? Havo oqimi tezlashadi va Bernoulli qonuni. Hozir ham bir marta aytib ko'raman. 3 начали. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Капуста. Ага, поворачивайтесь. Нет, сет в эту сторону, иначе лицо видно. Дальше, 3-4, хоп. Нет, мне нужен фокус сначала. Поднимите-ка. Вот, нет, ниже. Ниже. Пасра. Я на пасра. Более. Борис фигу показал, на него посмотрел. Продолжай смеяться. Давайте еще раз то же самое сделаем. На него посмотрел. Отлично, очень хорошо. Держим. Да, еще больше. Ему покажи прям, лицо засунь.